Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, 2025-yil 28-aprel 3 ga 2,5lik, 2,5 ga 4lik supalarimizni bitirdik. Xudo xohlasa, доставка ga tayyorlayotamiz. Mang'itga nasib etsa. Kimga sifatli supalar, tapchanlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Taxtalarimiz 20 santilik. Qarang, ko'rasizlar, нулевка taxta, 100% сосна bo'ladi supalarimiz. Mana sozlari 9 ga 4lik. Endi qoqiladi. Keyin nechuk bo'ladi, sozi qanday deb qiziquvchilar uchun ko'rsatyapman. Telefon nomerlarimiz 99 dan 084 97 98, murojaat qilaverasizlar, hurmatli do'stlar, kimga sifatli supa tapchanlar kerak bo'lgan bo'lsa.